Qadrli obunachilar, videoni yaxshilab kuzatishda davom eting. Avvalambor assalomu alaykum. Bugun yana klientlarimiz uchun bir raqamli спаянlarning eng zo'rlarini qo'yib qo'yish kerak edamiz. Спаянimiz размери 2 metrga 90 santimetr bo'ladi. Buni ko'rsangizlar, endi high-tech variantda MDF materiallarda ishlangan, краска lari do'ydirib zo'r etib ishlangan. Oltin цвет foton, qora цвет foton. Xohlaganingizdan aytishingiz mumkin, oq цвет. Hozircha bu yerda bor shunday мокрый цвет lari bor. Xohlagan rangingizdan o'zingiz yoqqan tanlab olishingiz mumkin. Panelimizning baholarına keladigan bo'lsak, 700 ming so'm, 650 ming so'm. Mexanizmlar 700 ming so'm bo'ladi, 650 ming so'm mexanizm bo'lmaydi, oddiy qulloqda qo'yiladi. Bo'ylarına keladigan bo'lsak, sifatına keladigan bo'lsak, 140 gacha garantiya beradi. Размер ini man 180 chiqaman. Bemalol размер lar zo'r, yosh bola uchun ham, katta odam uchun ham bemalol xarid etib olishingiz mumkin. Ekranlarda telefonlarni qo'yib o'tamiz. Videomiz ma'noli mazmunli bo'lgan bo'lsa, sizga yoqqan bo'lsa, shu layk, kommentariy.